Gaz, свет dan muammo yo'q. Mana, gazlar tushirilgan. Zo'r xonadon topib berdim. 34,5 ming kami bor, 6 sotik, akalar. Maza qilib yashaydigan joy. Dalani kengligini qarang. Xonadonimiz зеленый zonasi вообще katta. Bag'ga полный imorat qilib yuborsalar ham bo'laveradi, akalar. Semonlar qilib qo'yilgan. Mana yerda shunday шапка qilsalar ham bitta mashinaga zo'r joy bo'ladi. Qishda, yozda, misol, yomg'ir, qorda mashinasi toza, pokiza turadi. Bitta xonamiz bor, akfa qilib qo'yilgan hammasi. Bag'da yana bitta xonamiz bor. Batda bitta chiroyli, endi yengil remont qilib turib, nima qilib qo'ysalar ham bo'ladi. Zal qilib qo'ysalar ham bo'ladi. Maza qilib yashaydigan. Mana, suvlar kelib turibdi. Hozir ko'rsataman. Полный обзор ni ko'rsatib beraman. Bag'da bitta xonamiz bor. Oshxonamiz. Bag'da yana bitta xonamiz bor. 5 xonamiz dedilar akamiz. Bag'da спальный qilib qo'ysalar ham bo'ladi. Bitta eshik qo'yib turib, bag'da mana санузел imiz bor. Bemalol foydalansalar ham bo'ladigan. Ya'ni bir qator mabodo ko'nglaringga yoqmasa, remont qilib, chiroyli qilib olsalaring, yana ham o'zlariga moslab olsalar ham bo'ladigan joy. Lekin narxi arzon, to'g'risi, akalar. Nimaga desangiz, 2,5 sotikda o'sha 40 ming atrofida aytishyapti, to'g'risi. Bu вообще shokolad narx. Tandirimiz bor, non-pon, somsa yopsalaring. Bat tovuq boqishgan ekan. Bitta katta eshik qilib qo'ysalaring, tovuq ham boqaversa 5-10 ta. Uyga tuxum, yosh bolalarga tuxum bo'lib turadi. Зеленый zonamiz juda ham katta, keng, chiroyli. Bir 10-15 tup manimcha shaftolimiz bor. Yozga, mana, yoz kelyapti, bag'i issiqda basseynimiz bor. Bu basseyndan, adashmasam, faqat daraxtlarga suv qo'ysa ham bo'ladi. Bu ariqda suv ekan, lekin bo'lsa toza, pokiza, chiroyli suv bo'lib turibdi, xudo xohlasa. Akalar, joyimiz dokumentda 508 mi, 601 mi, точный sini bilmayapman dedilar egalari, lekin o'sha примерный 6 sotik atrofida joyimiz. Buni akamiz egalari 34,5 ming kelishadigan joyi bor deyaptilar. Farg'ona viloyat, Toshloq tumani, Beshalish metan. Beshalish metan примерный birar kilometr atrofida, bizdan nariroqda turibdi. Ichkari kirasizlar, past nomer yozib qo'yamiz, egalarning nomerlari. Kelib ko'rib, ma'qul bo'lsa, hamma yo'g'ini kelishsalaring, narx navolarni kelishsang, xudo xohlasa, narxni chiroyli shokolad qilib beradilar. Azizbek Olimjonovdan deb oldim deb deyish esdan chiqmasin. Hojatxonasi, mana, tashqarida hojatxonasi bor. Mabodo yoqmasa, boshqatdan o'zlaringga moslab qurib olsalaring ham bo'ladi. Lekin to'g'risi, yer deb puli ham bas. Nimaga desalaring, 34,5 mingga 6 sotik yer, u вообще shokolad narx, to'g'risi, akalar. Подписаться bosib, bizga layk bosib, kommentariy fikringizni yozib, uy yoqtar ekan, tayyor uy yoqtar ekan, kirib yashaydigan uy yoqtar ekan, do'stlar, jo'natib qo'ying, akalar. Sog' bo'linglar.